Bog'im bor, bog'im borda aytib, o'ng tarafga yur debdi. Uni so'roq nima? O, derazada kimdir uzoqda turibdi-da. O, ko'ryapsizlarmi? Kim ekan u? Nimadir keldi-da. Zo'rga ulgurdim qochgan, chap bergani. Zombi qanaqa turdagi ko'ylakni kiyuvdi? Uzr uka, men lekin uni zombini men ko'ylagiga qaramay qolibman-da. Ulgurmabman ha, qara ya. Keyin safar qarab qo'yaman ha, uka. Chiziqlimidi yo kataklimidi? Chiziqlimidi yo kataklimidi? Uchburchaklik edi. Kasofat men qayerdan bilaman? Chiziqli deylik, qani. Yaxshilab qara deydi endi bu safar deydi. Demak noto'g'ri. Demak noto'g'ri. Yana boshqatdan. Yana keladi va deb. Qani? Kataklik edi. Katak, men qaradim, ko'zlarim qaradi. Ko'z qo'rqoq qo'l botir edi-yu, ko'z botir bo'ldi bu safar. Kataklik edi. Katak, katak. 200% katak. Men endi ko'ylagiga qarayman. Birinchi ko'ylagiga nima ushlab turganiga qarayman endi. Ko'zing yaxshi ko'rar ekan. Snayper ko'zim, snayper. Endi qaranglar, bundan ortig'iga nima bo'ladi? Nima chiqsa, qo'lida nima ushlab turgan, ishtonani rangi qanaqa, qanaqa ko'ylak kiyib oluvdi. Ana shu narsalarni men ko'rishim kerak demoqchi. Nima endi bu oshqovoqlar?